Bu videoda Rossiyada 2026-yilda patent olish uchun rus tili imtihonidan sizga beriladigan savollarning barcha to'g'ri javoblarini bilib, o'rganib olishingiz mumkin, do'stlar. Ekranda ko'rib turganingiz 2026-yilda 1-yanvardan, do'stlar, mana 12 ta variant bo'ldi. Oldin 11 ta variant edi, hozir 12 ta variant bo'ldi. Va har bitta variantda 22 tadan savol berilgan. Ularning birinchi va ikkinchi savoli audio shaklida sizlarga qo'yib eshittiriladi. Do'stlar, savollarni ba'zi birlariga mazmuniga o'zgarish kiritilgan. Shuning uchun 2025-yildagi eski videolarni ko'rmaslikni tavsiya etaman. Faqat mana shu o'zgarish kiritilgan, yangilangan, обновление bo'lgan versiyasini ko'rib, o'rganib, keyin patent olishga borishlaringizni maslahat beraman. Qani unda birinchi variantdan boshlaymiz. Audioni qisqa qilib eshitamiz, do'stlar. Здравствуйте. Я хочу сдать экзамен для получения патента. Добрый день. Вы можете сдать экзамен во вторник. С собой необходимо иметь паспорт и миграционную карту. Bo'ldi. Demak, do'stlar, audioni eshitdik. Audioda mana eshitganimiz bu joyda yozib qo'yibdi: "Прослушайте диалог и выберите правильный ответ". Audioni eshitib, to'g'ri javobni bering deyapti. Va savol bergan: "Они говорят", ular gaplashyapti. Variantlarni bergan: magazinda, avtomobil tuzatish ustaxonasida va test topshirish markazida deb variantlarni bergan. Albatta, audioda "Man patent olishni xohlayman, экзамен topshirmoqchiman" deyapti. O'z o'zidan tushunarli, suhbat test topshirish markazida bo'lyapti. To'g'ri javob "в центре тестирования". Endi, do'stlar, mana shu birinchi audioni o'zida ikkinchi savolni ham bergan. Mana, do'stlar, yozib qo'yibdi: "С собой необходимо иметь", o'zing bilan bo'lishi kerak hujjatlarni, variantlarni bergan: миграционный карта, банковский карта, медицинский справка. Audioda eshitdik, do'stlar, o'zing bilan pasport va миграционный kartani olib kelasan degan. Demak, ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi миграционный карта. E'tibor beringlar, do'stlar, bitta audioda ikkita savol bergan, ikkitasini ishladik. Ikkinchi audioni eshitamiz, faqat bu uchinchi va to'rtinchi savol hisoblanadi. Unda ikkinchi audioni qo'yib eshittiraman. Уважаемые покупатели, если вы потеряли свои вещи в нашем магазине, обратитесь к администратору. Bo'ldi, do'stlar. Demak, bu yerda "Hurmatli fuqarolar, agarda siz narsalaringizni bizni magazinda yo'qotgan bo'lsangizlar, administratorga murojaat qilishlaringiz mumkin" deyapti. Va bu yerda savol bergan: "Вы можете услышать это объявление", bunday e'lonni qayerda eshitishlaringiz mumkin deyapti. Audioda "bizning magazinda" deyapti. Demak, do'stlar, to'g'ri javob "в торговом центре". Shuni belgilaymiz. Va ikkinchi savolni ham bergan: "О потерянных вещах можно спросить", yo'qolgan narsalaringizni kimdan so'rashingiz mumkin? Variantlarni bergan. Bizaga audioda "administratorga murojaat qilinglar" dedi. Demak, biz "у администратора", shuni belgilaymiz, do'stlar. Ikkita audioni eshitdik, har bitta audioda ikkitadan savol. Demak, biza уже to'rtta savolni ishladik. Hozir, do'stlar, beshinchi savolga keldik. O'qiymiz: "Прочитайте объявление и выберите правильный ответ". O'qing va to'g'ri javobni belgilang. "Уважаемые граждане, оплачивайте свой проезд вовремя". Demak, "Hurmatli fuqarolar, yo'l haqini o'z vaqtida to'lang" deyapti. Такое объявление можно прочитать, bunday e'lonni qayerda ko'rishlaringiz mumkin? Variantlarni bergan. Bizlar avtobusni belgilaymiz, do'stlar, avtobus, chunki "Yo'l haqini o'z vaqtida to'lang" degan qog'ozga, e'longa biza avtobusda ko'zimiz tushishi mumkin. To'g'ri javob avtobus. Oltinchi savolga keldik, do'stlar. O'qiymiz. Bu yerda ham "O'qing va to'g'ri javobni belgilang" degan. "Уважаемые гости, приглашаем вас на автобусную экскурсию по городу. Экскурсия будет 12 мая во вторник с 10 до 14 часов. Ждем вас около торгового центра "Мир"." Demak, do'stlar, bu yerda hurmatli mehmonlar, sizlarni shahar bo'ylab ekskursiyamizga taklif etamiz. Ekskursiya 12 may kuni soat 10 dan 14 gacha bo'ladi, deyapti. 14, ya'ni soat 2 gacha, soat 10 dan 2 gacha bo'ladi, deyapti. Endi bu joyda savol bergan: "Экскурсия начинается", ekskursiya boshlaydi va variantlarni bergan. Soat 10 da boshlaydi, chunki yuqorida soat 10 dan 12 ga, 14 gacha, ya'ni soat 2 gacha deyilgan. To'g'ri javob "в 10 часов". Shuni belgilaymiz. Yettinchi savolga keldik, do'stlar. Bu joyda imtihonda siz mana shu joyini o'zingiz yozib belgilaysiz, ya'ni e'tibor beringlar. O'qing va tushib qoldirilgan so'zni yozing, deyapti. Botir приехал из Узбекистана. Botir O'zbekistondan keldi. Botir строитель, Botir quruvchi, deyapti. Впишите нужные слова в анкету. Demak, kerakli so'zni anketaga yozing, deyapti. Va bizaga mana birinchi: "Как вас зовут?" Ismingiz kim? "Меня зовут Botir", deb yozgan. Ikkinchi: "Откуда вы приехали?" "Я приехал из Узбекистана". Qayerdan kelding desam, "Man O'zbekistondan keldim", deb belgilagan. Uchinchi: "Кто вы по профессии?" Kasbingiz nima deb, "Я" deb yozgan va bo'sh joy qoldirgan. Bu joyga biza "строитель" deb yozamiz, chunki yuqorida "Botir строитель" deyilgan. Строитель qanaqa yozilishini, do'stlar, xuddi yuqorida mana belgilangan, xuddi shunaqa qilib yozamiz, faqat "строитель" degan s harfini, bosh birinchi harfni katta harf bilan yozamiz, s harfini katta harf bilan yozamiz, строитель. Sakkizinchi savolga keldik. Сегодня суббота, а мама приехала вчера. Bugun shanba, oyim kecha keldi, deyapti. Variantlarni bergan. Agar bugun shanba bo'lsa, kecha demak juma bo'lgan. Shuning uchun biza, do'stlar, "в пятницу" deganni belgilaymiz. Ya'ni juma kuni kelgan. 9 savolda, do'stlar. В салоне сотовой связь я купил. Ya'ni mobil aloqa vositasi sotuv do'konida man sotib oldim. Variantlarni bergan: молоко, куртка, телефон. Endi telefon, uyali aloqa telefonlari sotiladigan do'konda sut sotilmaydi, kurtka, kiyim sotilmaydi. O'z o'zidan tushunarli, to'g'ri javob "телефон". 10 savolda, do'stlar, "Как вас зовут?" Bu yerda ham, do'stlar, "меня" deganni belgilaymiz. Mening ismim Ivan. Меня зовут Ivan. Mana shuni belgilaymiz. 11 savolda "Мы приехали в Россию, потому что", shuni belgilaymiz. Chunki "Мы приехали в Россию, потому что здесь есть работа". Chunki Rossiyada ish bor. Mana shuni belgilaymiz. 12 savolda, do'stlar, 4 ноября в России празднуют. 4 noyabr Rossiyada nishonlanadi. День народного единства. Bu degani xalqaro birlik kuni, o'zbekchasi shunaqa bo'ladi. День народного единства. Shuni belgilaymiz. 13 savolga keldik, do'stlar. Столица Российской Федерации. Rossiya poytaxti deb variantlarni bergan. Hammamiz bilamiz, buni bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Rossiyaning poytaxti bu Moskva. 14 savolga keldik. Великая Отечественная война закончилась. Demak, urush qachon tugadi, deyapti. O'sha Ulug' Vatan urushi qachon tugadi? 1945. Shuni belgilaymiz, do'stlar. 15 savolda Содружество независимых государств СНГ было образовано после. Bu degani xalqaro mamlakatlar mustaqilligi qachon bo'ldi, deyapti. 1991 yil, SSSR tugaganidan keyin. Ya'ni mana shu birinchini belgilaymiz. 16 savolga kelsak, do'stlar, Rossiya bayrog'ini ko'rsating, deyapti. Buni bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Shuni belgilaymiz, do'stlar. Mana uchta rangdan iborat. 17 savolga keldik. Статья 62 Конституции Российской Федерации определяет статус иностранного гражданина на территории Российской Федерации согласно этой. Bu, do'stlar, bu yerda Rossiya Federatsiyasining Konstitutsiyasidan 62-moddada chet el fuqarolarining maqomi deb variantlarni bergan. Иностранные граждане пользуются правами и несут обязанности наравне с гражданами Российской Федерации. Do'stlar, uchta variantda ham birinchi "иностранные граждане, иностранные граждане, иностранные граждане" deb boshlangan. O'sha adashtirib yubormasliklaringiz uchun man bitta narsani alohida заметка qilib qo'yishlaringizni so'rayman. Mana, to'g'ri javob ikkinchi. Faqat, do'stlar, mana "договором", mana shuni ko'rdingizlar, mana "договор". Mana shu "договор" degan so'z birinchi variantda ham yo'q, uchinchi variantda ham yo'q, do'stlar. Mana shu "договор" degan so'z chiqsa bo'ldi, to'g'ri javob shu, shuni belgilaymiz. 18-savolda, do'stlar, где происходит регистрация? Demak, Rossiyada nikohdan o'tish ro'yxatga qayerda olinadi deyapti. Xuddi o'zlarimizdagi kabi turmush qurish, nikohdan o'tish bu, do'stlar, ЗАГС. ЗАГСda ro'yxatdan olinadi. To'g'ri javob shu, ЗАГС deganni belgilaymiz. 19-savol. На территории Российской Федерации в отношении иностранного гражданина совершено преступление. Куда он должен обратиться за помощь? Demak, Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarosiga tahdid, ya'ni jinoyat sodir etilsa, unga nisbatan bosim, qanaqadir jinoyat sodir etilinsa, u qayerga murojaat qiladi deyapti. Variantlarni bergan. To'g'ri javob politsiya, do'stlar. Politsiyani belgilaymiz. 20-savol. Для постановки на учет по месту пребывания иностранного гражданина должен иметь. Demak, yashash joyida ro'yxatdan o'tish uchun chet el fuqarosida nima bo'lishi kerak deyapti. Pasporti va миграционный kartasi. Mana shuni belgilaymiz. 21-savol, do'stlar. Если иностранный гражданин нарушил правила постановки иммиграционный учет, то он привлекается к ответственности. Demak, chet el fuqarosi Rossiyada yashash joyidan ro'yxatdan o'tishda qoidabuzarlikka yo'l qo'ygan bo'lsa deyapti, unga nisbatan qanday choralar ko'riladi deb variantlarni bergan, ya'ni intizomiy, jinoiy, ma'muriy deb. Административный, shuni belgilaymiz, do'stlar. Ma'muriy chora ko'riladi unga nisbatan, административный. To'g'ri javob shu. 22-savolda, в случае выявления ВИЧ инфекции у иностранных граждан. Demak, do'stlar, 22-savolda chet el fuqarosida, ya'ni patent olishda siz tibbiy ko'rikdan o'tgan vaqtingizda sizda ВИЧ degan kasallik aniqlansa, uni Rossiyadan deportatsiya qilishadimi, Rossiyadan chiqarib yuborishadimi deyapti. To'g'ri javob, do'stlar, верно, ha. Agarda chet el fuqarosida tibbiy ko'rikdan o'tgan vaqtida ВИЧ degan kasallik aniqlansa, uni Rossiyadan chiqarib yuborishadi, ya'ni deportatsiya qilishadi. To'g'ri javob верно. Mana shu, do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda 2026 yilda 1 yanvardan o'zgarish kiritilgan birinchi variantni 22 ta savolini ishladik. Keyingi videolarni kuzatishda davom eting. Ikkinchi variant, uchinchi variant, shu tarzda 12 ta variantni ham sizlar bilan birgalikda ishlaymiz. Bu videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun videoga layk bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Agarda sizni yaqinlaringiz Rossiyaga borib ishlamoqchi bo'lsa yoki Rossiyada ishlab yurgan bo'lsa, bu videoni ular bilan ham ulashib qo'ying. Hammaga rahmat.